Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan 2017 yildan boshlab avgust oyining birinchi yakshanbasi temir yo'l transporti xodimlari kuni sifatida nishonlanadi. Sana munosabati bilan prezidentimizning soha vakillariga yo'llagan tabrigi o'qib eshittirildi. Tabrikda temir yo'l sohasida olib borilayotgan islohotlar samaralari qayd etildi. Xususan, joriy yilda Qoraqalpog'istonni Xorazm viloyati bilan bog'lovchi yangi temir yo'l, shuningdek, Amudaryo orqali o'tadigan mahobatli ko'prik foydalanishga topshirildi. Mamlakatimizning xalqaro tranzit salohiyatini oshirish bo'yicha yangi ufqlar ochilmoqda. Strategik ahamiyatga ega Xitoy-Qirg'iziston-O'zbekiston temir yo'li qurilishi loyihasi bo'yicha amaliy ishlar boshlandi. Davlatimiz rahbari soha xodimlarining temir yo'l tizimi oldida turgan ulkan vazifalarni ado etishida munosib hissa qo'shishiga ishonch bildirdi. Ularga yangi muvaffaqiyatlar tiladi. Temir yo'lchilar kasb bayramida davlatimiz rahbarini tabriklar o'qib eshittirildi. O'zbekiston temir yo'llarida rivojlanish, oldinga qarab qadam tashlash, sohada yangiliklarni kiritilishi o'sish sur'ati juda katta foizlarni ko'rsatib kelmoqda. Bunga sabab davlat rahbarining o'zlarini e'tiborlari, qonun farmonlari. Shunday ekan, O'zbekiston temir yo'llarining har bir xodimi bugungi sohada rivojlanishlarni ko'zi bilan ko'rib turibdi, guvohi bo'libdi. Bu sohadagi soha vakillarini ilhomlantiribdi. Davlat rahbarimizning tomonlaridan 2023 yil 10 oktabrga chiqarilgan qarorlari asosida 5 ta yo'nalishga sohani qaytadan transformatsiya qilish masalasi qo'yilgan. Yuk tash sohasi bo'yicha mijozlarga xizmat ko'rsatish, tadbirkorlar bilan ishlash sohasi yo'nalishida bir qancha yutuqlarga erishdik. Sohada keng ko'lamda raqamlashtirish olib borildi, tashkillashtirildi. Bugungi kunda ichki tashuvlar to'liq raqamlashtirilgan, ya'ni masofadan turib yuk tashish hujjatlari bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, masofadan turib boshqarish imkoniyati bor. Masofadan turib o'sha yukka buyurtma berish, vagon bilan ta'minlash, boshqa ishlar yoki nazorat kuzatib turish, vagon yo'nalishi bo'yicha kuzatib turilishi barcha yo'nalish bo'yicha ichki tashuvlarda to'liq raqamlashtirishga erishdik. Bundan tashqari biz import-eksport tashuvlar yo'nalishida boshqona qo'mitasi bilan raqamlashtirishni yo'lga qo'yganmiz. Bugungi kunda integratsiya ishlarimiz juda ko'p sohamizda amalga oshirilgan, mijozlar foydalanib kelmoqda. Davlat hududiga kirib keladigan o'sha vagonlarning ichidagi yuklari, boshqa narsalar, ma'lumotlari to'liq shaffof holda ko'rinayotgani tadbirkorlarga qulaylik, ya'ni o'sha yukni o'z vaqtida qabul qilishi, yuki o'z vaqtida belgilangan o'sha kelishilgan vaqtda yetkazib borilishi va boshqa yo'nalishlarda qulaylik yaratib kelmoqda. Yuk manzil stansiyasiga kelgandan keyin yashil, sariq va qizil yo'laklar tashkillashtirilgan. Buni juda ko'p qismi, ko'p foizi yuklarimiz bugungi kunda yashil yo'lakka to'g'ri keladi. O'zbekiston muhim transport koridoriga aylanib kelmoqda. Yangi qurilish rejalashtirilayotgan Xitoy, Qirg'iz, O'zbekiston va u orqali Turkmaniston Yevropa davlatlariga port orqali chiqarilish koridorlari, undan tashqari Afg'oniston orqali Pokistonga chiqarilishi, bu koridorlar kelgusida o'z natijasini beradi. O'zbekiston Respublikasining tranzit tashuvlarining oshishiga olib keladi. Boshqa davlatlar bilan transport sohasida raqobat bardoshligini kuchaytiradi. Biz eksportyor tadbirkorlarimiz qo'llab-quvvatlash maqsadida bir qancha yo'nalishlarda tashish tariflari chegirmalar berilgan. Masalan, vagon turi, yuk turiga qarab turib 60%gacha eksport yo'nalishida mahalliy ishlovchilarni qo'llab-quvvatlash maqsadida tashish tariflariga chegirma taqdim qilindi. Ichki tashuvlarda ham qurilish mollari tashuviga 25%gacha tashish tarifi imtiyozlari taqdim qilingan. Taraf prezidentimiz tashabbuslari bilan mana 7 yildirki avgust oyining 1-chi yakshanbasi har yili keng nishonlanmoqda temir yo'lchilar kuni deb. Kecha kuni ham tadbir bo'lib o'tdi. Ushbu tadbirda prezidentimiz tomonidan bildirilgan tabrik so'zlari eshittirildi. Bizga bildirilgan ishonch, bildirilgan umidni ko'rdik. Bizani oldimizda hozirgi kunda dolzarb bo'lgan temir yo'l tizimini yanada chuqur islohotlarga va tizimni transport logistika tizimini temir yo'lda rivojlantirish bo'yicha alohida yo'nalishlar bo'yicha kompaniyalar tashkil qilingandan so'ng ushbu faoliyat turlariga investorlarni jalb qilish ustida ishlar olib borilmoqda. Yo'lovchi tashish bo'yicha aytadigan bo'lsak, UZ temir yo'lovchi aksiyadorlik jamiyati negizida 4 ta kompaniya tashkil qilindi. Vokzal xo'jaligi bo'yicha alohida faoliyat yuritayotgan tadbirkorlik subyektlari bilan keng ishlar olib borildi. Hozirgi kunda e'tibor bergan bo'lsangiz, vokzallarimizda O'zbekistonda tanilgan brendlar, demak, Korzinka bo'ladimi, yo Sofiya bo'ladimi, yo boshqa bir nomi chiqqan
kompaniyalar o'z savdo nuqtalarini ochmoqda. Maqsadimiz yo'lovchilarga sifatli va arzon xizmat ko'rsatish. Davlat rahbarimiz tomonidan bildirilgan tabrik so'zida qo'yilgan topshiriq va vazifalarni bajarishda o'z kuchimizni ayamaymiz. 1995-yilda ish boshlaganimizdagi sharoitlardan hozir shu kecha kunduzdagi sharoitlarimiz 100%ga o'zgardi desak bo'ladi. Chunki teplovozlarimiz yangilandi, vagonlarimiz yangilandi, yo'llarimiz yangilandi. Hamma sharoitlarimiz bor hozir. Stansiyalar ta'mirdan chiqdi. Hamma ishchilarga ishlash uchun qulay sharoitlar yaratilgan. Mana shu kecha prezidentimizning tabriklarini eshitib hayajonlanib ketdim. Mehnatimizni yanada kuchaytirib, O'zbekiston ravnaqini rivojlantirish uchun yanada bundanda shijoat bilan ishlab xizmat qilamiz. Xalq xo'jaligi yuklari yo'lovchilarni tashishda eng qulay va arzon transport vositasi hisoblangan temir yo'l transporti va temir yo'l liniyalariga iqtisodiyotning qon tomiri deya ta'rif beriladi. Birgina Navoiy kon-metallurgiya kombinatida temir yo'l transporti alohida ahamiyatga ega bo'lib, ayni paytda kombinat boshqarmasida temir yo'l transporti bo'limi, markaziy kon boshqarmasida temir yo'l transporti boshqarmasi, shimoliy kon boshqarmasi va birinchi gidrometallurgiya zavodida temir yo'l sexlari faoliyat olib boradi. Ularda 2000 ga yaqin temir yo'lchilar xizmat qilmoqda. Shimoliy kon boshqarmasining temir yo'l sexi ana shunday ilg'or bo'linmalardan biri hisoblanib, po'lat izlar orqali sharqiy va Dog'iston konlaridan qazib olingan modallarni 3-chi gidrometallurgiya zavodiga yetkazib beradi. Hozirgi vaqtda sex balansida bo'lgan 1168 km uzunlikdagi temir yo'l, 12 dona teplovoz, 312 dona dumpkar va boshqa turdagi yuk vagonlari orqali shu yilning o'tgan yarim yilligida 4.8 million tonnadan ziyod madan tashilib, reja 1% uddalandi. Prezidentimiz temir yo'l sohasi xodimlariga tabrik yo'lladi. Bu tabrikni eshitib biz Navoiy kon-metallurgiya kombinati Shimoliy kon boshqarmasi temir yo'l sexining 405 kishidan iborat jamoasi to'lqinlandik bundan. Temir yo'l sohasini rivojlantirish dastur loyihalarini amalga oshirishdi. 2024-yil davomida yillik buyurtmaga asosan 30 ta yangi dumkar vagonlari sotib olindi. 3-chi gidrometallurgiya zavodining 7-8 bloklari ochilishi munosabati bilan 2 ta yangi teplovoz va 60 dona dumkar vagonni sotib olish rejalashtirilgan. Bu bizga o'sha yanada ko'proq hozir kunda 8 million tonna yuk yiliga tashiydigan bo'lsak, bu bilan biz 10 million tonna yuk tashib beramiz 3-chi gidrometallurgiya zavodiga. Yana bir yangilik, lokomotiv depo teplovozlarini oldingi vaqtda o'sha Buxoro, Toshkent depolarida joriy ta'mirlashlari olib borilardi. Hozir temir yo'l sexini o'zi lokomotiv deposida amalga oshirmoqdamiz. Shu o'rinda sexga olib kelingan haybatli lokomotivlar yordamida yuklar xavf-xatardan xoli ravishda o'z manziliga yetib borayotganligini alohida ta'kidlash joiz. Bu borada sohada mehnat qilib kelayotgan har bir temir yo'lchining munosib hissasi bor albatta. O'z kasbiga sadoqatli va fidoi temir yo'lchilarning istiqildan qilayotgan mehnati hamda bilim va tajribasi tufayli maralar zabt etilmoqda. Ta'kidlash kerakki, Shimoliy kon boshqarmasi temir yo'l sexi jamoasi oldida hali ulug'vor vazifalar bor. O'z kasbining fidoi egalari malaka va kuch-qudratlari bilan oldilaridagi ulkan vazifalarni sharaf bilan uddalaydilar.